Tepadan qaraganda zo'r ko'rinar ekan. Assalomu alaykum, sizlar bilan Mayor. Shaxsan men o'zimning UC lobbimni chiroyli qilib sharhlab bermoqchiman. Bu yerda Bobur er yo'q uyning balkoniga kirib o'tiryapti, iflos. Push qilyapti bu yerda. Bobur derazadan sakrab tushib qochdi. Xayriyatki, ishtonni kiyishga ulgurgan. 2-1 vaziyat. Забор ni orqasida Bobur kutib oladi va nok beryapti bittasiga. O'zini ham joni oz qolgan. Endi nima bo'ladi bu yog'i? Yo'q, Boburga nok berdi va добить qilib yubordi. Bu yerda Berlin Elin yo'lini to'sib oldi. Berlinda zona bor, Elidisi yo'q. Deb turganim zona yurib ketdi. Endi 100-100 Berlin Elin yo'lini to'sadi va yopib tashlasa kerak. Ya? Va harami Berlin havli bilan qochyapti. Xudodan qo'rqmaysan. Betapayani ichida 1000 ga qo'yib, 120 dan 1000 ga qo'yib qochyapti bu bola.